في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني دوما. Qilgan amallarining ba'zisini torttirish uchun odamlar qo'llari kasb qilgan narsalar tufayli quruqlikda yu dengizda fasod zohir bo'ldi. Shoyatki ular Allohga qaytsalar deya. Insoniyatning o'z qilgan qilmishlari oqibatida dengizda va yer yuzida tartib buzildi. Bugun biz ichida yashayotgan bu og'ir vaziyat bu oyatning asosini tushunishimizga majbur qilishi kerak. Payg'ambar alayhissalomning ashobi bu oyatga qaraganlarida tabiiy ofat va buzilishlarning insoniyatning gunohlaridan paydo bo'lishini taxmin etgandi. Chunki o'zlarini quruqlikda va dengizda ofatning ichida ekanliklarini anglagandilar. Daraxt va o'simliklar ozayadi, baliqlar ozayadi, tabiiy ofatlar borgan sayin avj oladi. Ha, azim bo'lgan zot to'g'risini aytdi. Yer yuzida buzg'unchilik va buzilish maydonga kelganda Alloh azza va jalla shunday oyat nozil qilgan edi. Allohga qaytsinlar deya qilmishlarining ba'zisini o'zlariga torttiradi. 2020 yilning yanvar oyidan e'tiboran butun dunyoni koronavirus o'z domiga tortdi. Butun xabar agentliklarida odamlar koronavirusdan boshqa hech narsa ko'rolmaydigan holga keldi. Qayerda bo'lmasin hayot oqimini to'sib qo'ydi. Bizning asl bo'lib o'tgan narsalarning farqiga borishimiz uchun nimalar bo'lganiga yanayam kengroq nazar solishimiz kerak. Muso alayhissalomga Firavn uchun berilgan 9 ishorat kabi yanvar oyidan bugungacha butun falokatlar bir ishorat kabi kelyapti. Avstraliyada 17.9 million akir maydon yonib ketdi. 3000 ta uy zarar ko'rdi. 500 mingta hayvon o'ldi. Favqulodda holat e'lon qilindi va hisobot berilarkan osmonda alangali shar yomg'iri yog'ayotgani aytildi. Avstraliyadagi olov tutunlari 12 ming mil uzoqlikka, Janubiy Amerikaga, Chilining poytaxti Santiagogacha bordi. Indoneziyada shiddatli sel falokati yuz berdi. 10 minglarcha inson halok bo'ldi va sel falokati bugun ham davom etib kelmoqda. Puerto-Rikoda 5.8 va 6.4 ballik zilzilalar vujudga keldi. Bu katta zilzilalardan keyin yana 11 ta tebranish bo'ldi. Butun bularning barchasi faqatgina 2020 yilning yanvar oyida sodir bo'ldi. Fevral va martga kelganimizda vulqonlar portladi. Meksikada, Yaponiyada, Filippinda, Ispaniyada kuchli shamollar kuzatildi. Yomg'ir yog'ish, qor, ulkan to'lqinlar va elektr uzilishlari. Ispaniyaning ma'lum bir hududida katta bir shahar ko'piklar ostida qoldi. Turkiyada 6.8 ballik kattaligida zilzila yuz berdi. Braziliyada shiddatli yomg'irlar tufayli yer ko'chishi sodir bo'ldi va ko'plab binolar xarobaga aylandi. Sharqiy Afrikada so'nggi 10 yillikning eng qurg'oqchilik davri bo'ldi. Undan keyin millionlarcha chigirtkalardan hosil bo'lgan chigirtka muammosi. Uchgan hashoratlar, 150 million chigirtka 2500 kishilik oziq-ovqat manbayini yo'q qildi. Yerlarni xarob qildi. Faqat va faqat yanvar oyi haqida gapiryapman. Madagaskarda shiddatli sel favqulodda vaziyatni keltirib chiqardi. Qilgan amallarining ba'zisini torttirish uchun odamlar qo'llari kasb qilgan narsalar tufayli quruqlikda yu dengizda fasod zohir bo'ldi. Shoyatki ular Allohga qaytsalar. Odam o'g'li o'laroq bizlar o'z-o'zimizni bu holga keltirdik. Falokatlar qanday va qay shaklda kelsa kelsin, bizning o'z yomonligimizdan, bizning yo'q qilganlarimizdan, bizning chalkashligimizdan, bizning biologik kurash laboratoriyalarimizdan bo'lsa ham, bu hammasi, har hodisa Allohning izn bergani uchun sodir bo'ladi. Musulmon o'laroq yer yuzida bo'lib o'tgan har narsa uchun bu haqiqatni qabul etishimiz kerak. Ijtimoiy hayotdagi buzilish, internet bilan birgalikda axloqsizlik, fahsh, pornografiya,
Butun dunyoda yuqori suratda borgan sayin avj olmoqda. Dillari majruh, ulkan bir avlod kelyapti. Yashash tarzlari majruh bir nasl. Sayyora tarixida tanqidiy keskin bir nuqtaga duch keldik. Davom etayotgan global virus muammosi bilan insonlar ijtimoiy munosabatlarini qaytadan o'ylashni boshladilar. Oq tanlilar qora tanlilardan nafratlanishda davom etadimi? Osiyoliklar Arablarga qarshi bo'ladilarmi? Millatlar bir bo'lib yashashga kuchi yetadimi? Qabilalar bu shaklda davom etadilarmi? Hammamiz odam naslidanmiz. Agar Erondagi yoki Italiyadagi insonlar qiynalayotgan bo'lsalar, bu degani butun dunyo azob chekyapti. Chunki hammamiz inson oilasimiz, o'zgarishimiz kerak. Hammamiz bir oilaning parchasimiz, hammamiz bir dunyoning parchasimiz. Buzilish siyosiy darajada. Rahbarlarimiz eng ishonchli kishilar bo'lishi kerak edi. Yolg'on gapiradigan kishilar emas. Ular chiqishlarini ovozlarga asoslaydilar yoki tanlangan kishilarning boshqaruvida nutqni rivojlantiradilar. O'zgarishimiz kerak. Munosabatlarimizni to'g'irlashimiz kerak.